Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Men olib qolgan edim, sizlarda bo'lsa. Himchiska, ustuni, dvosk i oblesovkalarini, reshotkalarini Black Piano qilib berishga olib qolgan edim, orqa gulishtillari bilan. Xo'p, hozir qilingan ishlarni sizlarga bitta videorolik qilib ko'rsatib beramiz. Inshaalloh, baho berasizlar. Himchiskasiga i oldingi keyingi holatlarini hammasini video qilingan. Thank you.